Mana endi yosharmoqchi bo'lgan mana go'zal klientkalarim uchun набор taxladim. Yoshligini saqlab qolish xohlagan, go'zalligini saqlab qolish xohlagan, yosharish xohlaydigan, yuziga ajin tushishini, terisini chiroyli bo'lishini xohlagan qizlarimiz uchun mana shu mahsulotlarni tavsiya qilaman. Detoksikatsiya обязательный bunda shart, chunki organizmni любой jarayonni, ozishi bo'ladimi yoki yosharish programmasi bo'ladimi, kollagenmi yoki qaysidir БАД lardan foydalanmoqchimisiz, bo'g'im og'riqlaringiz bormi, любой mahsulotni boshlashdan oldin detoksikatsiya qilib, ichaklaringizda 100% 10 kun mobaynida очищение qiladi. Kapsula ko'rinishida bo'ladi bu, qizlar, qizlarjonlar, ming bora uzr, kapsula ko'rinishida bo'ladi hamda zo'r tozalab beradi. Shlak bormi, toksin bormi, parazitlar bormi, nima bo'ladigan bo'lsa, ichaklaringizda qabziyat bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, hammasini 100% 10 kun mobaynida. Bu tabiiy narsa, hech qanaqa qo'rqinchlik yoki nima deydi, dori mahsuloti emas. Mana, ko'ryapsizmi, kapsulani ochib ko'rganingizda ham giyohlardan, o't o'lanlardan tashkil topgan bu narsamiz. Tarkiblari ham judayam murakkab ishlangan. Detoksikatsiya bu immunitetingizni ham ko'tarishda yordam beradi. Ichaklaringiz tozalangandan keyin ancha muncha kasalliklaringiz bartaraf bo'ladi bundan keyin. Undan keyin bemalol kollagenni ham, boshqa ozish programmasini ham boshlasangiz, effekti tezroq, natijani olish tezroq bo'ladida, qizlar. Kollagen, ikkita коробка kollagen hamda bir oylik Beauty Blend qo'shib beryapganman. Klientkalarim bilishadi nimagaligini. Kollagen terilaringizni osilishida, ajin tushishingizda yordam beradigan bo'lsa, oqsilga to'yintirib, полностью кожа ngizni yoshartirishda yordam beradigan bo'lsa, Beauty Blendimiz кожа laringizni yaltirashda, полный ichki organizmingizdan boshlab o'lik hujayralarni qayta tiklashda yordam beradi, terilaringizni yaltirashida yordam beradigan, shirinlikka moyilligingiz ko'p bo'ladigan bo'lsa yoki har xil kuchli yog'li ovqatlarni yeydigan bo'lsangiz, qand me'yori oshishi hamda semizlikka olib keladida bu narsa. Mana shu jarayonda ham Beauty Blend zo'r yordam beradi sizga. Qoningizdagi qand miqdorini pasaytirib, normaga solib beradi. Mana shu mahsulotimiz judayam zo'r, buni o'zim ichyapganman, ko'rsatib o'taman. Ho'p, xuddi mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Mana, o'zini mana shiringina, asalgina ichadigan.